Mafya haqida shov-shuvli maqola yozmoqchi bo'lgan yosh jurnalistning hayoti kutilmaganda o'zgarib ketadi. Unga kimsan politsiya komissari pora taklif qiladi. Soddadil Garri Barber bunday siylovni rad etib, boshiga tashvish orttiradi. Natijada iblisona tuhmat va nohaq ayblovlar tufayli panjara ortiga tushadi. Qamoqxonadan o'zgacha inson bo'lib chiqqan jurnalist tirikchilik vajidan nogoh o'g'irlikka qo'l uradi. Aslida esa bu chiroyli tuzoq edi. Garri 500,000 dollarlik kelishuvga ko'nishga majbur bo'ladi. Sirli qotillik, bir-biridan tushunarsiz hodisalar, go'zal xonimning aralashuvi voqealarni yanada chuqurlashtirib yuboradi. O'tkir sujetga boy mazkur kitob detektiv ishqibozlariga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Biz sizni chinakam detektiv asarlarga xos sarguzashtlar dunyosiga yetaklaymiz. Aziz muxlislar, kanalimizning detektiv asarlar ruknini qo'llab-quvvatlang. Sizning berajak ko'magingiz yangi detektiv asarlar zaxirasi tugamasligini va kunda yangi audio hikoya joylashimizni ta'minlaydi. Bank plastik kart raqami 9860-1604-4278-21-91. James Hedley Chase'ning 500,000 dollarlik qilmish detektiv asari. Men Renikni kuzatib turdim. U haqiqiy politsiyachi kabi xotirjam va sovuqqon edi. Ikkovlon stol oldiga kelishdi, ammo Jon choyshabni ochganida men yuzimni o'girdim. Ko'nglim aynib, qusqim keldi. Renik undan "Bu o'shami?" deb so'raganini eshitdim. "Ha, sho'rlik. Demak, uni bo'g'ishgan. Kimdan shubhalanyapsizlar, leytenant?" dedi O'Reilly. "Hozircha hech kimdan. Qariyaning ahvoli qanday?" so'radi Renik. "Unga juda qiyin." O'Reilly bosh chayqadi. "Hozir oldida vrach bor." "O'Reilly, kelganing uchun rahmat," dedi Renik. "Minnatdorchilikning hojati yo'q, leytenant." O'Reilly Renikning qo'lini siqdi. Barsiga bosh irg'ab, menga esa norozi bo'lib qaragancha chiqib ketdi. Renik devorga suyanib turgan politsiyachiga murojaat qildi. "Doktorga ayting, jasadni yorib ko'rish mumkin," dedi. U o'likxonani tark etdi. Biz Barti bilan birga izidan chiqdik. "Xonim ko'ylak to'g'risida nima dedi, Garri?" deb so'radi Renik. "Biz yo'lak orqali uning xonasi tomon borar ekanmiz. Ko'ylakni Merlou xonimning o'zi sotib olgan ekan. Plyaj uchun xarid qilingan bo'lib, odatda mashinasida saqlagan." Renik eshikni ochdi va barchamiz ichkariga kirdik. "Hech tushunmayman, u nega kiyinib olgan?" o'ychan holda dedi Renik. "Juda qiziq." Renik orom kursiga o'tirib, oyog'ini stol ustiga qo'ydi. Biz Barti bilan birga kursilardan joy oldik. "Meni boshqa jumboq tashvishga soladi," dedi Barti o'ychan holda. "Mana bu portfel nega gazeta qiyqimlari bilan to'ldirilgan?" dedi u. "Garov pulichi, menimcha o'g'rilar qizni bilishgan. Jinoyatchi o'zini Jerry Uylimiz deb aytgan. Marhumaning do'stlarini birma-bir so'roq qilish kerakka o'xshaydi. Ularning odatda Peretz kabinda bo'lganida nima bilan shug'ullanganini bilish zarur," dedi Renik. "Bu ishga hozirning o'zidayoq kirishaman," dedi o'rnidan turib Barti. U ketgach Renik menga murojaat qildi. "Shifokor ishini tugatganidan so'ng biz bu ko'ylakni suratga tushiramiz. Ehtimol biror kishi uning ketganini ko'rgandir." Eshik taqillab ochildi. "Sizni bir odam ko'rmoqchi," dedi politsiya soqchisi kirib. "O'zini Chris Keller deyapti. Gazetalarda chiqqan fotosuratlar masalasida kelibdi," dedi u. "Kirsin," deb buyurdi Renik va oyog'ini shosha-pisha stol ustidan tushirdi. Men sergak tortdim. Kirgan kishi 40 yoshlarda bo'lib, bo'yi deyarli men bilan barobar edi. U Renik ikkimizga diqqat bilan qaradi. Meni tanimadi. O'zim ham Kellerni birinchi marta ko'rib turardim. Biroz tinchlandim. "Janob Kellermi?" deb so'radi Renik, qo'lini uzada turib. "Ha, mening familiyam Keller," deya uning qo'lini siqdi mehmon. "Leytenant, men gazetada fotosuratlarni ko'rdim." Shunday deb mening suratim bosilgan nashrni ko'rsatdi. "Nazarimda men bu yigitni ko'rganman."
Marhamat o'tiring. Siz bu odamni qayerda ko'rgansiz? Dedi Renik. Aeroportda, javob berdi u. Mening yuragim yana gursillab ura boshladi. Qo'limga qalam olib, stol ustida turgan yon daftarga chiza boshladim. Qachon ko'rgan edingiz? So'radi Renik. Shanba kuni tunda 11lar edi. Renik yanada qiziqib qoldi. Nima uchun o'sha odam qidirilayotgan kishining aynan o'zi deb o'ylaysiz, janob Keller? Keller xijolat bo'ldi. Umuman aytganda, men uning o'sha odam ekanligiga unchalik ishonmayman, leytenant. O'sha shaxsning kostyumi diqqatimni tortgan edi. Shunday kostyumni sotib olmoqchi edim. Men Los Angelesdan keladigan do'stimni kutayotgandim. Shunday qilib, uning kostyumiga e'tibor berib, yarashganmi, yo'qmi bilmoqchi edim. Bugun esa fotosuratga ko'zim tushib, sizga shuni aytishga ahd qildim, dedi Keller. To'g'ri qilgansiz, siz bu odamni eslab qoldingizmi? Keller kalovlanib javob berdi. Rostini aytganda, leytenant, men uning yuzini eslab qola olmadim. Kostyumiga qaradim. Renik nochor holda xursindi. Keyin meni qo'rqitib yuborgan savolni berdi. U yakka o'zi edimi? Yo'q, u bir qiz bilan edi. Renik o'rnidan sakrab turdi. O'zining shod xurramligini yashirishga behuda urindi. Siz qizga qaradingizmi, janob Keller? Keller yoyilib kuldi. O, bo'lmasam-chi? Axir qiz duch keladi-yu, nega qaramas ekanman? U nima kiygan edi? Ko'kimtir oq aralash paxtadan tikilgan ko'ylakda edi. Ko'ziga katta qora ko'zoynak taqqandi. Sochi men yaxshi ko'rgan sariq rangda edi. Sariq deysizmi? Renik telefon go'shagini ko'tarib qo'ng'iroq qildi. Taylor, qiz kiygan ko'ylakni olib kel. U go'shakni joyiga qo'yganida Keller quvonib dedi. Men sizni bu qiz emas, yigit qiziqtirib qolgan deb o'ylabman, dedi u. Ikkalasi nima ish qilishdi? Kellerning mulohazasiga zarracha e'tibor bermasdan so'radi John. Ular zalga kirishdi. Erkakning qo'lida jomadoncha bor edi. Qiz nazoratchiga pattani ko'rsatdi. Yigit esa unga jomadonni uzatdi. Shundan so'ng qiz ketdi. Erkak esa samolyot tomonga qarab yo'l oldi. Ular gaplashishdimi? So'radi Renik. Keller o'ylanib dedi. Gaplashmadi menimcha. Bu yigit unga jomadonchani berdi va ketib qoldi. Politsiyachi oq-moviy tusdagi ko'ylakni keltirdi. Renik uni Kellerga ko'rsatdi. Ha, bu o'shi, ishonch bilan dedi Keller. Qiz unda yomon ko'rinmagandi. Okay, janob Keller. Yordamingiz uchun rahmat. Renik politsiyachiga Kellerni kuzatib qo'yishni buyurdi. So'ng telefon orqali Bartini chaqirdi. Nazarimda u arqonni asta-sekin sirtmoqqa aylantirib tortayotganday edi. Bularning barchasida g'alati nimadir bor, dedi Renik o'ychan holda. Menga avval boshdan bu haqiqiy o'g'rilik emasdek ko'ringan edi. Nimani nazarda tutyapsan? Bo'g'iq ovozda so'radim men. Hozircha aniq bilmayman, ammo so'zsiz aniqlab olaman. Barti keldi va Renik unga Kellerning tashrifi xususida gapirib berdi. Barti stol chekkasida o'tirib olib, mulohazalarni ayta boshladi. Uning bir o'zi ketgan, sochlari sariq bo'lgan, o'ldirilgan qizniki esa qora. Ikkita guvoh bor. Keller va styuardessa. Ular qasam ichib aytishyapti-ku. Qiz sarg'ish sochli bo'lgan. U qayerga qarab yo'l olgan ekan? Renik yon daftarchasini olib, ko'z yugurtirdi. Anna Harcourt Los Angelesga qarab uchgan. U kim? Quloq sol, Barti, hammasini tekshirib ko'rish kerak. Men Anna Harcourt haqida to'liq ma'lumot olishni istayman. Yigitlarni jo'nat, Los Angelesdagi barcha mehmonxonalarni tekshirib chiqishsin, dedi Renik. Nimalarni o'ylading, Jon? So'radi u. Juda chalkash, mening o'ylaganim shu. Jinoyatchi qizga o'zini Jerry Williams deb aytgan va Pirates Keybingga borishni taklif etgan. Axir bunday xilva joylarga yoshlar aslo borishmaydi. Keyin o'sha yerda uni kutilmaganda o'g'irlab ketishadi. Undan 10 daqiqa o'tganda qizning mashinasida sport andazasida tikilgan malla kostyumli baquvvat yigitni ko'rishadi. Jo'nab ketayotgan mashina ovozini eshitishadi. So'ngra malla kostyumli yigit bilan birga odatda kiygan ko'ylakli qizni ko'radilar. Pirates Keybingdan aeroportgacha yarim soat yuriladi. Uni o'g'irlashlari mumkin edi. Qizni shu qadar qo'rqitishganki, ko'ziga qora ko'zoynak, boshiga yasama soch taqishga rozi bo'lgan. Xo'sh, keyinchi? Renik qo'lini musht qilib stolga bir urdi. Yolg'iz o'zi ketmoqda. Samolyotda 14 nafar odam bo'lgan. Ularning barchasi o'zining jufti bilan borgan. Birortasi ham bu qizga aloqador emas. Styuardessa ularning hammasini yaxshi biladi. Odatda xonimning mashinasini boshqargan erkak aeroportga borib, kutish zaliga kiradi.
so'ng g'oyib bo'ladi. Garov uchun berilgan pul solingan portfel marhuma bilan yonma-yon turgan. U gazeta qiyqimlari bilan to'ldirib qo'yilgan. Merlovda mutlaqo bir-biriga o'xshash ikkita portfel bo'lgan. U jimib qoldi. Bartiga qaradi. "Xo'sh, sen nima deysan? Bu soxta o'g'irlik bo'lishi mumkin", dedi ishonch bilan Barti. "Anna Harcourt, bu odatda Merlov bo'lsa kerak, deb taxmin qilaylik. Shuni aniqlab, izohlab berish kerak hali." "Ha", ming'irlab qo'ydi Renik. "Bu qizni tekshirib ko'ramiz." U men tomon keskin o'girildi. "Ko'ylakni suratga olish kerak. Kotiba qizlardan birortasi uni kiyib ko'rsin. Sen uning yuzini qoraytirib rasmga tushir. Balki yana biror kishi odatdan shu ko'ylakda ko'rgandir. Fotosuratni Los-Anjelesdagi barcha mahalliy gazetalarga yuborgin", dedi u. "Men ko'ylakni olib kabinetimga qaytib keldim." "Ha, tuzoq zo'r tashlandi. Bir sutka. Agar undan oldin bo'lmasa, Renik meni badnom qiladi. Shuning uchun qotil O'Reilly ekanligini zudlik bilan isbotlashim kerak. Ammo qanday qilib? Butun bir soat mobaynida o'zimning muammolarim bilan haddan ziyod band bo'ldim. Nihoyat, tushlik vaqti yaqinlashdi. Men Renik va Barti bilan tushlik qilmoqchi edim. Telefon jiringlab qoldi. Qo'ng'iroq qilgan xotinim edi. "Nina, men tushlikka chiqmoqchi bo'lib turgandim", dedim. "Gari tezda uyga kelib ketgan, sen bilan gaplashib olishim kerak." Uning ovozidagi xavotirli ohangni eshitib, yuragim orqaga tortib ketdi. Men Renikka dedim. "Nina birga tushlik qilishimni istayapti. Nimadir bo'lganga o'xshaydi. Odatdagi oilaviy mashmashalar. Soat 2 da qaytib kelaman", dedim. "Bemalol boraver", dedi qog'ozlardan ko'z uzmay Renik. "Mashinani olgin, Gari. Soat 2 da shu yerda bo'lishing kerak", dedi u. "Nima bo'ldi ekan?" Xotinimning ovoziga qaraganda qandaydir qaltis voqea yuz bergani aniq. Uyga yaqin kelib politsiya mashinasidan sakrab tushdim. Yo'l-yo'lakay chopib cho'ntagimdan kalitni oldim va kirish eshigini ochdim. "Nina, men bu yerdaman, Gari", degan ovoz eshitildi mehmonxonadan. Zal orqali mehmonxonaga o'tib, xuddi chaqmoq urgandek taqqa to'xtab qoldim. Nina kichkina bo'lib, qo'rqqan holda orom kursida o'tirardi. Yonida O'Reilly turardi. U haydovchilik libosini yechib tashlab, sport ko'ylagi va jinsi kiyib olgandi. O'ng qo'lida politsiyachilarning 38 kalibrli to'ponchasi. Bu qurol to'g'ridan-to'g'ri menga qaratilgan edi. 12-bo'lim. "Davramizga xush kelibsan", lutf qildi O'Reilly. "Men xotiningga unchalik yoqmaganga o'xshayman." Oyoqlarimga titroq kirdi. Ammo Ninaga bir qarashim bilan qo'rquv o'rnini sovuq g'azab egalladi. "Men ta'ziringni bermay turib, tezroq tuyog'ingni shiqillat bu yerdan", dedim men. O'Reilly oppoq tishlarini ko'rsatib istehzoli kuldi. "Quloq sol, og'ayni. Sen o'zing tengilar orasida balki yaxshidirsan, ammo men uchun bir chaqaga arzimaysan. Joyingdan jilsang, ikkalangni ham otib tashlayman." Nina xuddi meni asrab qolmoqchidek qo'limni ushlab qisib qo'ydi. "Senga nima kerak?" deb so'radim men. "Men audio yozuv tasmasi uchun keldim va usiz ketmayman", dedi u. "Demak, uni sen o'ldirgansan", dedim men. "Ha, bo'lmasam-chi? Dalillar esa butunlay senga tish qayrab turibdi. G'irt anqov, befahm odam ekansan. Haddan ziyod vaysaqsan. Rina ikkovimiz hammasi joyida deb o'ylagan edik. Sen esa to'g'ri, diktofon meni ko'p ham tashvishga solmaydi, ammo biz Rina bilan birga ishlayotgan ekanmiz, unga tasmani olib kelaman deb va'da berganman." "Sen tasmani ola olmaysan. Men uni faqat Renikka beraman", dedim men. U avval o'zining to'pponchasiga, so'ng menga qaradi. "Aytaylik, men xotiningning oyog'idan otaman. Keyin nima bo'ladi? Agar tasmani olmasam, xuddi shu ishni qilaman." "Gari, unga quloq solma, men qo'rqmayman", xotirjam javob berdi Nina. "Agar o'q uzsang, bu yerga qo'shnilar yugurib kelishadi", ogohlantirdim men. "Sen qochib ketishga ulgurmay, o'nlab kishilar eshikni buzib ichkariga kirishadi. Shunday ekan, popsa qilmay qo'ya qol. Jo'na uyimdan." O'Reilly tirjaydi. "Sen haqsan, men otmayman", u Coltni cho'ntagiga yashirdi. "Okey, yaxshisi ishga o'taylik. Menga tasmalar kerak. Ular qayerda?" so'radi O'Reilly. "Bankda. Ularni ola olmaysan. Endi esa jo'nab qol." O'Reilly menga uzoq tikildi. So'ng gapimga javob berdi. "Senga yaxshi gap yoqmasa, boshqacha gaplashamiz.
Tasmalarni menga berasan. Millionlar haqida gap ketayotganini bilasan. Qandaydir bo'lmag'ur tasmalar tufayli men tuzgan rejalar barbod bo'lishi mumkin. Bu hol ro'y bermasligi kerak. Hozir esa men senga bir tomosha ko'rsataman. O'reli cho'ntagidan moviy shisha idish olib ochdi-da, ehtiyot bo'lib ichidagini stol ustiga jindek to'kdi. Yog'och birdan xuddi ko'mirga aylangandek qorayib qoldi. Bu sulfat kislota. Bizga xalaqit bermoqchi bo'lganlarni mana shu suyuqlik bilan siylaymiz. Uning qarashlari yovuzlashgandi. Men uch ablaqni bilaman. Uyinga shunday kirib kelishadiki, bilmay qolasan. Keyin esa xotiningni yuziga mana shu kislotani tomizishadi. Bor ber. Buning uchun 100 dollar kifoya. Shunday ekan, kelishaylik. Yoki hozir tasmani olaman, yoki 24 soatdan so'ng xotining majruh kimsaga aylanadi. Xo'sh, qaysi birini tanlaysan? Nina ikkimiz es-hushimizdan ayrilgandek kislotaga termilib qolgan edik. O'relining sovuq, xotirjam ko'zlari aldamayotganini anglatardi. Men Ninani himoya qila olmasligimni angladim. Yaxshi, ketamiz, dedim boshqa yo'l yo'qligini anglab. Yo'q, kerak emas, u bunday qila olmaydi. Garri, iltimos. Shunday deya Nina mening qo'llarimga yopishdi. Bu mening kulfatim, seniki emas. Debini o'zimdan nari itardim va eshik tomon yo'l oldim. Nina katta-katta ochilgan ko'zlari bilan qarab qoldi. O'reli o'rnidan turdi. U haq qizaloq, sen aslo aralashma. Axir chiroyli ko'zlaring ko'r bo'lib qolishini istamasang kerak. Garri, jazavaga tushib qichqirdi Nina. Bunday qilma, iltimos. Men xonadan chiqdim. O'reli bilan birga mashinaga o'tirdik. Sening omading kelmadi, birodar, deb hamdardlik bildirdi u. O'ylab ish qilish kerak edi. O'zing aybdorsan. Renikning ishlari qalay? Hali sengacha yetib kelmadimi? Hozircha yo'q, javob berdim men. Renikka tasmirlar to'g'risida gapirib qanchalik nodonlikka yo'l qo'yganimni anglab yetgan edim. Men bu dalildan ajralganim zahoti halok bo'laman. Suddagi ko'rsatmalarim zig'ircha yordam bermaydi. Nina eng yaxshi advokatlarni yollaydi. Agar seni hibsga olishsa, aybni Rina bilan menga oshirma. Gapini davom ettirdi O'Reilly. Bizda o'zimizni oqlaydigan temir asoslar bor, dedi u. Hammasini vaqt ko'rsatadi, dedim men g'azab bilan. Nigohlarimiz uchrashdi, ammo uning ko'zlarida tantana chaqnamas, hayrat aks etgan edi. Sen tuzoqqa tushib qolsang, o'zingni yaxshi tutar ekansan, asablaring bunchalik deb o'ylamagandim, dedi u. Bu ishga aralashgan ekanman, o'zim javob berishga tayyorman, dedim men va zaharxandalik bilan davom ettirdim. Sening ishing esa hozircha yaxshi ketyapti, ammo xadimay chuchasan, chunki xotin-qizlar borasida o'quving yo'q. Mening so'zlarim uni ancha xushyor torttirdi. Sen nimani nazarda tutyapsan? So'radi u. Xadimay tushunib olasan. Men reportyor bo'lganman va kabareda aktrisa bo'lib ishlaganlarning ichki olamini juda yaxshi bilaman. Seningcha Rina Merlow hayotining qolgan qismini irlandiyalik erkak bilan o'tkazadimi? Aldanib qolma tag'in. Egningga qancha qimmat kostyum kiyma, sen baribir sobiq politsiyachi bo'lib qolaverasan. Bu xona Merlowning boyligiga ega bo'lgan kuni senga nisbatan barcha qiziqishini yo'qotadi. Naqadar soddasan. Rina bu ishni shu qadar ustomonlik bilan amalga oshiradiki, hayratdan og'iz ochishga ham ulgurmaysan, dedim men. Shunaqami? Ishonching komilmi? O'Reillyning lablarida kulgi o'ynadi, ammo ko'zlarida tashvish uchqunlari namoyon bo'ldi. Aldayapsan, Ovsar, biz Rina bilan turmush quramiz, dedi u. Men kulib yuborishni uddaladim. Bu o'zim eshitgan eng ajoyib tovur gaplardan biri bo'lsa kerak. Mashinani bank oldida to'xtatdim. Tushlik vaqti tugamagan, soat 2 bo'lishiga 3 daqiqa bor. Bank yopiq edi. Sen Rina kabi ayollar menga turmushga chiqadi deb o'ylayapsanmi? Ehtimol Ovsardir mana, ammo mashinada Ovsar faqat men emasman. Tilingni tiy, aks holda adabingni berib qo'yaman, qichqirdi O'Reilly. Gapim ta'sir qildi. Men buni his etdim. Bilasanmi, sening o'rningda men nima qilgan bo'lardim? U menga ishonqiramay qaradi. Xo'sh, nima qilarding? So'radi u. Rina meni tashlab ketmasligi uchun barcha choralarni ko'rgan bo'lardim. Kim xo'jayin bo'lishini ko'rsatib qo'yardim. O'Reilly g'iring demadi. Tumtoq miyasining qanday ishlayotgani eshitilardi. U achchiqlanib dedi. Sen aldayapsan.
haddan ziyod ahmoqsan, dedi u. Mayli, ahmoqligimcha qolaveraman, dedim men. Xizmatchi bank eshiklarini ochdi. Ammo senga bir maslahat bermoqchiman, gapimni davom ettirdim men. Rinaga haddan ziyod ishonaverma. Sen mendan ko'ra avsarroqsan. U mashinadan tushdi. Ketdik. Tilinga ozgina dam bergin, menga tasmalar kerak. Biz bankka o'tdik va men tasmalarni olib unga uzatdim. Yo'qotib qo'yma, ogohlantirdim O'Reillyni. Hozir ular senga mendan ham ko'ra ko'proq kerak. Bu haqda gapirmasang ham bo'ladi, dedi u va bankdan chiqib ketdi. Men kabinetimga 3dan 10 daqiqa o'tganda qaytib keldim. Renik stolda xat qoldirgan, unda kelgan zahotim huzuriga kirishimni so'ragan edi. Bu nimani anglatadi? Renik o'sha malla sport kostyumidagi kishi men ekanligimni bilarmikan? Bordi-yu bilib qolgan bo'lsa, o'ldim hisobi. Menga shartda Adettaning o'limini tirkab qo'ya qolishadi. Qizni men o'ldirmaganimga ishonishmaydi. Har holda menda imkoniyat bormi? Qutulib ketishim uchun Adetta O'Reilly tomonidan o'ldirilganini isbotlashim kerak. Ishonchim komilki, O'Reilly Renega ishonchini yo'qotdi. U tasmani ehtiyot qila boshlaydi. Bu esa Arenani nishonda tutib turishning yagona imkoniyati. Tasmalar bor ekan, hozircha mening O'Reilly bilan hisob-kitob qilish uchun imkoniyatim mavjud. Men Nina qo'ng'irog'imni kutayotganini bilardim. Shu bois go'shakka qo'limni cho'zdim. Telefon so'zlashuvini eshitishlari mumkin, shuni hisobga olib ehtiyotkorlik bilan gapirishim kerak. Ularni berdim, dedim Ninaga. Ishlar unchalik yomon emas. Hammasini uchrashganimda aytib beraman, dedim men. Yaxshi, Gari. Ninaning tovushi titrar edi. Bundan yuragim o'shib ketdi. Tashvishlanma, azizim. Men hammasini hal qilaman. Shu bilan suhbatimiz nihoyasiga yetdi. Soat 3dan 20 daqiqa o'tganida Renikning huzuriga kirdim. U qandaydir bildirishnomani sinchkovlik va diqqat bilan o'qir edi. Menga bosh irg'ib orom kursini ko'rsatdi. Bir soniya, dedi u. Balki menga shunday tuyulgandir, ammo Renik bilan munosabatlarimiz avvalgidek do'stona emasday edi. Men chekdim. Qo'rquv o'tib ketdi va qandaydir nochor, umidsiz va bebosh mardonavorlik paydo bo'ldi. Men taqdirga ko'r-ko'rona ishonadigan odam emasman. Shuning uchun oxirigacha kutaman. Agar yutqasam, meni nimaiki kutib turgan bo'lsa, hammasini qabul qilishga tayyorman. Nihoyat Jon bildirishnomani nariga stolga qo'ydi va orom kursiga suyanib, menga diqqat bilan tikildi. Uning yuzi loqayt, ko'zlarida o'zini qiynayotgan savol aks etib turgandek edi. Ehtimol menga shunday tuyulgandir. Gari, sen biror marta Adetta Merlo bilan ko'rishganmisan? Yuragim orqaga tortib ketdi. Yo'q, axir ular bu yoqqa ko'chib kelishganida men qamoqda edim. Undan biror marta intervyu olishga muvaffaq bo'lmaganman, deb javob berdim. Ochiqdan-ochiq Renikni tushunishni istamay. Demak, sen u haqda hech nima bilmaysan, dedi u. Mutlaqo, ammo bu seni nega qiziqtirib qoldi? Shunchaki o'zim men birorta ma'lumotni axtarayotgandim. Balki senga qiziqtir, bu Merlo'lar fransuz. Ularning qonuniga ko'ra boylikning teng yarmi bolalarga meros bo'lib qoladi, dedim men. Qiziq, dedi Renik mening gapimga e'tibor qaratib, ammo nazarimda bu haqda bilardi. O'rtaga cho'kkan jimlikni Barti kirib kelib buzdi. Yangilik bor, Jon, deb gap boshladi u meni nazar pisand qilmay. Los Angeles politsiyasi ishga kirishgan edi. Ularga birinchi mehmonxonada omad kulib boqdi. O'zini Anna Harcourt deb atagan qiz Regent Hotel mehmonxonasida to'xtagan. Mehmonxona xodimi uni rasmiylashtirib ro'yxatga olgan. Qiz oq moviy ko'ylakda bo'lgan. U mehmonxonaga yarim kechasi taksida tashrif buyurgan. Politsiya qizni olib kelgan taksi haydovchisini izlab topdi. U qizni aeroport yonida mindirib olganini esladi. Palm City'dan bitta samolyot uchib kelgan. Qiz yakshanbani xonada o'tkazgan. Taomni ham xonasiga yuqoriga chiqarib berishgan. U o'zini noxush his qilayotganini aytgan. Soat 9da kechqurun Palm City bilan gaplashgan. Dushanba kuni kechqurun esa aeroportga jo'nagan, dedi u. Uning barmoq izlarini topish kerak, dedi Renik. Bu borada hammasi joyida, ya'ni qiz arzon plastmassa tarog'ini esdan chiqarib qoldirgan. Tarog'da barmoq izlari aniq qolgan. Uni bizga yuborishadi, dedi Barti. Ishonamanki, o'sha Anna Harcourt Adetta Merlo'ning xuddi o'zi. Shunday deya Renik stoldan menga xonasiga kirganimda o'qib o'tirgan bildirishnomani oldi. Mana tibbiy ekspertizaning xulosasi.
Uning boshiga dastlab og'ir buyum bilan urishgan. Keyin bo'g'ilgan. Hech qanday yo'qolish bo'lmagan. E'tiborlisi, Barti dastaksiz oyoq kiyimining takcharmida qum aniqlangan. Plyajdagi dengiz qumi. Plyajda uning qandaydir uchrashuvi tayinlangan ko'rinadi. Kriminalistika mutaxassislari aytishlaricha, bunday qum qaysi qirg'oq bo'yiga tegishli ekanligini aniqlash mumkin ekan. Ular mo'jizalar yaratishga qodirmiz deb o'ylashadi. To'ng'illadi Barti. Ikkovlarning suhbatini eshitib o'tirish noqulay, chunki menga zig'ircha e'tibor berishmasdi. Ularning nazarida go'yo men xonada yo'q edim. "Jon," dedim o'rnimdan turib. "Jon Orson, mening ishlarim shunchalik ko'pki, agar senga kerak bo'lmasam..." Ular baravariga menga qayrilib qarashdi. "Mayli, boshirg'adir enik. Faqat hech qayerga ketib qolma, kerak bo'lib qolasan." Zina maydonchasida turgan tergovchilar nimadir haqida suhbatlashishardi. Ular menga termilib qarab, so'ng yuzlarini o'girishdi. Men xonamga kirib, eshikni yopdim. "Nega tergovchilar zinapoyani qo'riqlashyapti? Mening qochib ketmasligim uchunmi?" Yana vahima butun a'zoyi badanimni qoplab oldi. Renik mening bu ishga aralashib qolganimni bilib qolgan bo'lsa-ya, o'zimni chalg'itish uchun yumushlarga shung'imoqchi bo'ldim. Biroq bunday kayfiyat bilan ishlab bo'lmasdi. Men to'xtovsiz chekib naridan beri yurdim. O'Reillyning izidan qay tarzda tushish kerakligini o'ylab boshimni qotirar, ammo kallamga hech nima kelmasdi. Bir soatdan keyin hojatxonaga yo'l oldim. Tergovchilar hamon zina maydonchasida turishardi. Xonamga endigina kirganimda telefon jiringlab qoldi. "Oldimga kirgan," deb gapni kalta qildirganik. "Agar tergovchilar bo'lmaganida men to'g'ridan-to'g'ri qochib ketardim." "Bizni Midos kutyapti," dedi Jon uning huzuriga kirganimda. Hudud prokurori ish bilan band edi. "Xo'sh, nima gap?" dedi u sigareta chiqarib. "Siz biror narsani aniqladingizmi, Jon?" Renik o'tirdi. Men bo'sh kursi tomon yurdim. "Sizni ishontirib aytamanki, sir, qizni hech kim o'g'irlamagan," dedi Renik. Midosning qo'lidan sigaretasi tushib ketdi. "Hech kim o'g'irlamagan?" "Ha, bu soxta o'g'irlik," dedi Renik. "Merlou xonim malla kostyum kiygan yigit bilan bularning hammasini o'ylab topgan. Yigitga pul kerak bo'lgan. Shu bois xonim undan yordam berishni so'ragan. Adettaning otasidan pul undirishning oson yo'li o'g'irlikni tashkil etishdan iborat bo'lgan," dedi Renik. "Jon, buning uchun aniq dalillar kerak," dedi Midos. "Aniq dalillar bor," deb boshlig'ining gapini bo'ldi Renik va Anna Harcourt haqida gapirib berdi. "Biz 10 daqiqa avval uning barmoq izlarini oldik. Ikkalasi ham bir xil. Bilishimizcha, qizning o'zi hech qanday qistovsiz Los Angelesga ketgan. Keyin esa qaytib kelgan. Uni hech kim o'g'irlamagan." "Jin ursin," dedi to'ng'illab Midos. "Uni nega o'ldirishgan unda?" "Sherigi garov pulini olgan va ular qayerdadir uchrashishni kelishgan. Nazarimda, u barcha pullarga o'zi egalik qilishni istab, qizni o'ldirgan," dedi Renik. "Men barmoqlarimni shunchalik qisdimki, tirnoqlarim qo'parilib ketay," dedi. "Kim o'zi? Siz biror narsa bilasizmi?" deb so'radi Midos. "Qandaydir ma'lumot bor, ammo bu manba bo'yicha topish nihoyatda qiyin. Doktorning aytishicha, adetta Merlou tuflisining takcharmidan dengiz qumini topishgan. Ekspertlar bu qum qaysi plyajga tegishli ekanligini aniqlashga urinishmoqda. Ularning aytishicha, buni uddalash mumkin ekan. Aftidan adetta o'zining qotili bilan plyajda uchrashmoqchi bo'lgan," dedi Renik. Midos o'rnidan turib, kabinetda u yoqdan bu yoqqa tentiray boshladi. "Hozircha matbuotda hali hech nima xabar qilmaslik kerak, Barber." U dinamitni portlatishdan ham battar bo'ldi. Midos Renikka qaradi. "U qizning jazmani bo'lishi mumkin. Adetta qotilga ishongan va shuning natijasida halok bo'lgan," dedi u. Men nimadir deyishim kerakligini his qildim. "Agar u garov pulini qo'lga kiritgan bo'lsa," dedi mumkin qadar xotirjam gapirishga umid qilib. "Nima uchun pulni olib ketmagan? Qizni o'ldirishning nima hojati bor edi?" Renik menga ko'z qirini tashlab cheka boshladi. "Faras qilaylik, u pulni olib ketdi. Qiz bu haqda otasiga aytib berishi mumkin edi-da. Qotil qizni aldasa yanada xavfli bo'lishi mumkinligini bilgan. Shuning uchun uni o'ldirishga qaror qilgan," dedi Renik. Telefon jiringladi. Renik go'shakni ko'tardi. "Tayyormi?" "Juda yaxshi. Siz shunga ishonasizmi?" "Okey." U gapini tugatib Midosga qaradi. "Ekspertlarning aytishicha, oyoq kiyimidagi qum East Beachga tegishli ekan. U yerdagi cho'milish stansiyalarida maxsus uchchalar bor. Men ketdim." Renik menga yuzlandi. "Men bilan borsang yaxshi bo'lardi, Gari." Ensam qotdi. Men aynan shu ishni xohlamasdim.
Bill Holden ijaraga uyni olganimni sotib qo'yishi mumkin. Buning ustiga bir haftalik pulni ham to'lamaganimni dahshat bilan esladim. Ishlarimni tugatishim kerak, John, dedim u ovozim zaif chiqqanini sezib qoldim. Ishlaring kutib turadi, rad etdi Renik. Men birga borishingni istayman. Takrorlayman, matbuotga hech qanday xabar bermang, dedi Meadows. Tasavvur qiling, qiz otasining pulini o'marishni o'ylab jazmani bilan soxta o'g'irlikni tashkil etgan bo'lsa. Bu qanchalik jirkanch ish. Men Renikka ergashar ekanman, Holden qarzdorligimni eslarmikan deb o'ylardim. Imkoniyatlar albatta juda kam, ammo hozir nima ham qila olaman? Biz zinapoyaga yaqinlashganda Renik boshi bilan ikki tergovchiga ishora qildi. Ular ortimizdan ergashishdi. Plejda odam juda ko'p edi. Renik menga ishora qilib, Holdenning uchalari tomon yo'l oldi. Men uning izidan xuddi qatlga borayotgandek ergashgan edim. Bill Holden o'zining xonasida ekan. "O, salom janob Barber", deb meni xushnud kutib oldi u va Renikka savol alomati bilan qaradi. "Bu hudud prokurori xizmatidan leytenant Renik, tanishtirdim men. U sizga bir nechta savol bermoqchi." Holden hayron bo'ldi. "Mayli, leytenant, marhamat boshlayvering. Biz bir qizni axtaryapmiz. U 20 yoshlarda, xushro'y, sariq sochli, oq-moviy paxtadan tikilgan ko'ylak kiygan. Qora ko'z oynak taqqan, oyog'ida dastaksiz poyabzal. Sizga shunday qiz ma'lummi?" Holden bosh chayqadi. "Menga bunday savollar bermang, leytenant. Bir mavsumda minglab qizlarga ko'zim tushadi. Men uchun ularning yuzi bir xil ko'rinadi", dedi u. "Bizning fikrimizcha, bu qiz shanba kuni yarim kechada shu yerda bo'lgan. Siz shanba kuni shu yerda edingizmi?" so'radi Renik. "Yo'q, men ishni soat 8 ga yaqin tugatganman." Holden menga o'girilib qaradi. "Ammo menimcha bu yerda o'sha paytda siz bo'lgansiz, janob Barber." Men xotirjam javob berish uchun butun irodamni ishga soldim. "Yo'q, Bill, men shanba kuni uyda edim." Renik menga qiziquvchilik bilan termilib qoldi. "O'ylashimcha, men sizga yordam bera olmayman", dedi xursinib Bill. "Siz nega janob Barber shanba kuni bu yerda bo'ladi deb o'ylaysiz?" so'radi Renik. Uning so'rog'i xuddi tulkilik qilayotgandek tuyuldi. "Chunki u Holdenning so'zini bo'ldim. Men bu yerdan uychani ijaraga olgandim, Jon. Kitob yozmoqchi edim. Uyda esa ish yaxshi ketmayotgandi." "Shu gap rostmi?" Uning tovushida gumon ohangi bor edi. "Sen menga hech nima demagan eding." Men kulib yubordim. "Hozircha hech narsa chiqmayotgan edi." Renik Bilga burilib qaradi. "Shanba kuni hamma uchlar butunlay berk edimi?" "Albatta. Men janob Barberning uchastdan tashqari barchasini berkitganman. Kalit unda turibdi." "Kalitlarni almashtirib qo'yish mumkinmi?" so'radi Renik. "Yo'q." "Sen uychangni berkitganmiding, Gari?" so'radi Renik. "Menimcha ha, ammo bunga ko'p ham ishonmayapman." "Qaysi uychani olgan eding, Gari?" so'radi Renik. "Oxiridan chap tomonda", leytenant javob berdi Holden. U avval menga, so'ng Renikka tashvishli nigoh tashladi. "Hozir uychada biror kishi bormi?" Bill ro'yxatga qarab chiqdi. "Yo'q." "Siz bu yerda biror marta adetta Merlowni ko'rganmisiz?" so'radi Renik. "Haligi o'g'irlab ketishgan nima?" Holden bosh chayqadi. "U bu yerga bir marta ham kelmagan. Men suratini gazetalarda ko'rdim." "Yo'q, u bu yerga sira kelmagan. Men uychani ko'rib chiqmoqchi edim. Sizda uning kaliti bormi?" so'radi Renik. "Kalitlari eshikda turadi, leytenant", dedi Holden. Renik chiqish eshigi tomon yo'l oldi. Men uning ortidan ergashdim. "Janob Barber", menga murojaat qildi Holden. Men burilib ko'zimni qisib qo'ydim. "Hozir qaytib kelaman, Bill." Renik ikkimiz quyosh charaqlab turgan joyga chiqdik. Adetda halok bo'lgan uychaga jimgina yaqinlashdik. Kalit eshikda turardi. Renik eshikni ochdi va uychaga kirdi. So'ng menga diqqat bilan tikilib turdi. "Sen uyni ijaraga olganingni aytganing yo'q edi", dedi Renik. "Hamma ishlarim to'g'risida senga hisob berishim kerakligini bilmabman", dedim men. "Uni aynan mana shu yerda o'ldirgan bo'lishlari mumkin", dedi Renik. "Shunday deb o'ylaysanmi? Plejda o'ldirgan bo'lishlari ham mumkin. Sen eshikni yopganmiding yoki yo'qmi, shuni eslab ko'r", dedi u. "Eslashga hojat ham yo'q, eshigi ochiq qolgan. Bu haqda Holdenga aytmadim, chunki u ranjishi mumkin. Men kalitni eshikdan unutib qoldirganman. Uni yozuv mashinkasini olish uchun kelganimda oldim. Demak, qizni shu yerda o'ldirgan bo'lishlari mumkin", dedi Renik. "Bu eshiklarda qulf hech nimani anglatmaydi. Uni har qanday uycha yoki plyajda o'ldirgan bo'lishlari ham mumkin." Renik uzoq sukut saqladi.
Bu vaqt mobaynida men yuragimning gurs-gurs urishiga quloq soldim. Nihoyat u soatiga qaradi. Yaxshi, Gari, uyga ketishing mumkin. Bugun sen boshqa kerak bo'lmaysan. Tergovchilarga ayt, bu yoqqa kelishsin, dedi Renik. Bilaman, ketganim zahoti tergovchilar uychan ostdan ustun qilishadi. Adettaning barmoq izlarini topishadi. Shu bilan birga Rina va Orelining barmoq izlarini izlaydilar. Mening barmoq izlarimni ham albatta topib olishadi. Ammo bundan tashvishlanmayman. O'ylantiradigan masala shuki, Renik Holdingdan keng yelkali sport bichimidagi malla kostyumli kishini ko'rgan, ko'rmaganini so'raydi. Holding esa bunday kostyumni aynan mening egnimda ko'rganini eslaydi. Ammo bu holi Adettani men o'ldirganimni eslatmaydi. Menda yana ozgina vaqt qoladi. Uchadan chiqib, Holdingning kabineti tomon yo'l oldim. Kechirasiz, men siz bilan hisob-kitob qilganim yo'q, Bill. Sizga ertaga chek yuboraman, maylimi? Dedim men. Janob Barber, hozir to'lab qo'ysangiz yaxshi bo'lardi, dedi xijolat bo'lib Holding. Mening xo'jayinim qarzni yomon ko'radi. Hamyonimni ishxonada qoldiribman, ertaga albatta chekni yuboraman. Men javobni kutmasdan politsiya mashinasi tomon shoshdim va tergovchilardan biriga murojaat qildim. Leytenant, sizni Xuchap tomondagi uychada kutyapti. Men esa uyga qaytaman, avtobusda. Nimalar deyapsiz, janob Barber? Dedi rulda o'tirgan tergovchi. Men o'zim sizni eltib qo'yaman. Bu taklif mening gumonimni yanada oshirib yubordi. Shart emas, men avtobusda ketaman. Yaxshi qolinglar. Shunday deb avtobus bekat tomonga shoshildim. Avtobus jo'nar ekan tergovchilardan biri mashinasini izimdan haydaganiga ko'zim tushdi. Endi aniq ishonch hosil qildim. Adetta Merlouning o'limiga oid ishda birinchi gumondor shaxs menman.